Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, Nega fizika kanalining kuzatuvchilari. Biz kecha test olgandik. Fizika 8.007 231 nomli ushbu testlar Davlat test markazi tomonidan chiqarilgan bo'lib hisoblanadi va ushbu testlar sotib olingan. Hozirda Telegram kanallarda juda ko'p. Ushbu testlardan bitta yarimtasi tushib qolish ehtimoli bor DTM imtihonlarida. Bugundan boshlab DTM imtihonlariga tayyorgarlik ko'ramiz 1,5 oy davomida. Hozir mana shu savollarni tahlil qilishni boshlaymiz. Birinchi savolda aytyapti, qutqaruv chambarining massasi deyapti m teng deyapti 3 kilogrammga teng. Ana endi aytyapti, uning suvdagi ko'tarish kuchini toping deyapti. Rho suv teng bizga aytyapti 1000 kilogramm taqsim metr kub. Suvning zichligini bilamiz endi. Endi chambarakning zichligini beribdi. Rho jism teng deyapti 200 kilogramm taqsim metr kubga teng. Endi bizdan so'rayapti, suvdagi ko'tarish kuchi qanday deyapti. Buni qanday topamiz? Buning uchun dastlab biz rasm chizib olamiz. Rasm. Bu hozir ozgincha qiyshiqroq bo'lib qoldi. Ana endi mana bu yerda misol uchun chambarak tursin. Endi chambarak bilamiz suv ostida turadi. Suv ostida. Nimaga deganda, endi u odamni ko'tarib turgan bo'lishi kerak. Endi unga ta'sir qilayotgan kuchlar pastga tomon mg, ya'ni og'irlik kuchi, yuqoriga tomon suvda turganligi uchun yuqoriga F Arximed va mana bu Arximed kuchi katta bo'lgandan keyin qandaydir bir qismini ko'taryapti. Ya'ni mgdan hozir F Arximed kuchi kattaroq. Arximed kuchi kattaroq bo'lganligi uchun mana bu chambarakni ko'tarib turibdi hozir suvda. Shunda F ko'tarish kuchi teng bo'ladi F Arximed ayrilgan mg. Shunda hozir biz v jism kerak endi bizga. V jismni qanaqa topamiz? M bo'lingan rho jism deyman. Shunda rho jism bor bizda m deganimiz 3 bo'lingan 200. Endi Arximed kuchi rho suyuqlik ko'paytirilgan v botgan bo'lishi kerak edi, lekin chambarak suv ostida turganligi uchun v jism ko'paytirilgan j ayrilgan mj. Shunda davom qildirib hisoblab qo'yamiz. Davom qildirib. Ana endi F ko'tarish teng bo'ladi. Hozir mana bu yerda rho suyuqlik suv 1000 ko'paytirilgan v jism 3 taqsim 200 ko'paytirilgan 10 ayrilgan 3 ko'paytirilgan 10. Mana shu yerdan biz ko'tarish kuchini topadigan bo'lsak, bizda 120 newtonga teng bo'lar ekan javob. Bunday javob bizda D. 62 da aytyapti, tinchlikdagi massasi m0 teng deyapti 1,2 kilogramm bo'lgan jism v teng deyapti 0,6 s tezlik bilan harakatlanadigan bo'lsa, uning massasi qanday o'zgaradi deyapti. Ya'ni delta m ni so'rayapti bizdan. Endi bilamiz, agar biron bir jism yorug'lik tezligiga yaqin tezlikda harakat qiladigan bo'lsa, uning massasi m0 bo'lingan ilzosida 1 ayrilgan v ning kvadrati bo'lingan s kvadrat degan formula bo'yicha o'zgaradi. Xo'p, shunda o'rniga borib qo'yaman. 1,2 ni bo'lamiz ilzosida 1 ayrilgan 0,6 s ning qavs kvadrati bo'lingan s ning kvadrati. Mana shu yerdan m ni topadigan bo'lsak, bizda 1,5 kilogrammga teng chiqar ekan. Demak, dastlab tinchlikdagi massasi 1,2 edi. Harakatlangandan keyin, ya'ni v tezlik bilan harakatlangandan keyingi massasi 1,5 kilogramm bo'ldi. Shunda delta m teng bo'ladi 1,5 ayrilgan 1,2. Shunda topadigan bo'lsak 0,3 kilogrammga ortar ekan. Javob A. Endi 63-savol. Bosimning o'lchov birligi qanday? Bosimning o'lchov birligi. Qaranglar, bosim deb o'zi nimaga aytiladi? Bosim deb yuza birligiga to'g'ri keladigan perpendikulyar kuchga aytiladi. Ya'ni P teng F taqsim S. Endi bir qaranglar. Hozir mana shu yerdan keltirib chiqaradigan bo'lsak, kuchning o'lchov birligi nima? Kuchning o'lchov birligi albatta newton, 1 newton. Yuzaniki esa metr kvadrat. Demak, bosimning o'lchov birligi 1 newton taqsim metr kvadratga teng yoki 1 paskalga teng. Ikkalasi ham teng bir-biriga. Shunda javob bizda A. 64 da aytyapti. Rasmda kondensatorga ulangan o'tkazgichdagi tok kuchining vaqt bilan o'zgarish grafiki keltirilgan. Endi aytyapti, tokning musbat qiymati kondensator zaryadini oshiradi.
kondensator zaryadi dastlabki 4 millisekund davomida qanchaga o'zgargan deyapti. Qanchaga o'zgargan. Xo'p, endi buni qanaqa qilib topamiz? Qaranglar. Dastlab mana bu yuzani topamiz. Mana bu yuzani. Bu yuza qanday topiladi? Mana bu hozir biz topadigan S yuza Q1 ga teng, Q1 ga. Ya'ni agar bizga I ning, ya'ni tok kuchining vaqtga bog'lanish grafiki beriladigan bo'lsa, bunda topilgan yuza bizda zaryad miqdorini beradi. Zaryadga teng. Endi shunda hozir Q1 ni topamiz. Q1 bizda nimaga teng bo'ladi? Qaranglar, mana bu tomoni 20, mana bu tomoni to'g'ri burchak uchburchakning 2. Shunda hozir 20 ko'paytirilgan 2 bo'lingan 2. Buni topadigan bo'lsak 20 millikulon bo'lyapti hozir. Endi qolgan hozir 2 sekund davomida umumiy zaryad miqdori 20 millikulonga teng ekan. Endi mana bu yerda hozir mana bu tomonida zaryad qanchaga o'zgargan? Mana shuni topib olaylik. Mana shu yerda. Buni qanaqa topamiz? Bunda ham xuddi shu qoida. Mana bu S yuza bizda Q2 ga teng. Shunda Q2 ni topadigan bo'lsak, bizda Q2 nimaga teng edi? Hozir mana bu tomoni bizda 2 ga teng, bu tomoni esa bizda nimaga teng? 20 ga. Shunda 2 ko'paytirilgan 20 bo'lingan 2. Shunda topadigan bo'lsak, bu ham 20 millikulonga teng bo'lyapti. Endi dastlab manfi edi. Zaryad umumiy hozir o'zgarishi delta Q teng bo'lyapti. Hozir bizda 20 ayrilgan 20 teng bo'lyapti 0. Ya'ni 0 millikulonga o'zgaradi ekan javobi. Keyingi. Endi 65 da kerosinga to'liq botirilgan jismning, ya'ni nima deyapti? Qaranglar. V botgan teng deyapti, V jism. Endi kerosinga to'liq botirilgan jismga 4 kilonewton Arximed kuchi ta'sir qilmoqda. F Arximed teng deyapti 4 kilonewton. Buni newtonga o'tiradigan bo'lsak, 4000 newtonga teng bo'ladi. Endi jismning hajmini aniqlang deyapti. Kerosin. Kerosinning zishligini bilamiz. 800 kilogramm taqsim metr kubga teng. Endi aytyapti bizdan kerosinga botirilgan jismning hajmini toping deyapti. Buni qanday topamiz? O'zi Arximed kuchi F Arximed tengadi rho suyuqlik ko'paytirilgan V botgan ko'paytirilgan J. Arximed kuchi 4000 teng bo'ladi. Suyuqlik bizda kerosin zichligi 800 ko'paytirilgan V botgan V jismga teng, ko'paytiramiz J 10 ga teng. Shunda hozir V jism teng chiqadi bizda 0.5 metr kub. Bunday javob bizda A da. Qaranglar, 66. Ideal gaz izoxorik ravishda sovitilganda ichki energiyasi 2 marta kamayadi deyapti. Ya'ni U2 teng deyapti, U1 bo'lingan 2. Endi aytyapti, uning hajmi qanday o'zgaradi deyapti. V2 bo'lingan V1. Agar masalaning shartiga chalg'ib ketib, mana bu izoxorik degan gapni unutib qo'yadigan bo'lsangiz, javobni xato olib ketasiz. Xato. Nimaga? Qaranglar, o'zi izo degan o'zgarmas edi. O'zgarmas. Xoros degan esa hajm. Demak, hozir izoxorik jarayonda hajm o'zgarmaydi. Shunda V1 teng bo'ladi V2 ga. Demak, javob qaysi bo'ladi? Albatta D. Endi 67-masala. 67-masalada aytyapti, bir jinsli magnit maydonga tokli ramka shunday joylashtirilganki, ramkaga o'tkazilgan, deyapti, ramkaga o'tkazilgan normal magnit induksiya chiziqlariga teng. Endi aytyapti, ya'ni alfa teng deyapti, bizda hozir 90 gradus deyapti. Agar magnit induksiyasi 9 marta ortsa deyapti, B2 teng deyapti, 9 B1 bo'ladigan bo'lsa, bizdan so'rayapti. Ramkaga ta'sir etuvchi kuch momenti qanday deyapti? O'zgaradi deyapti. M2 taqsim M1. O'zi
kuch momentini n teng i b s degan formuladan i b s sinusdan alfa degan formuladan topar edik. Hozir m to'g'ri proporsional bo'lyapti b ga, ya'ni m2 ni m1 ga nisbatida bizda hozir i tok kuchi o'zgarmayapti. Faqatgina b o'zgaryapti, yuza o'zgarmayapti, sinus esa 90 gradusga teng. Shunchaki yozmasak ham bo'laveradi. I ko'paytirilgan b1 ko'paytirilgan s. Bizda tok kuchi va yuza o'zgarmayotganligi uchun ularni o'zgartirmay yozyapman. Shunda b2 bizda 9 b1 ga teng bo'lamiz, b1 ga qisqarib ketadigan bo'lsa m2 teng chiqadi, bizda 9 m1. Bu degani nima degani bu? Kuch momenti 9 marta ortadi. 9 marta ortadi. Oltmish sakkizinchi masala. 68 masalada aytyapti, o'zgaruvchan tok I teng I0 kosinus 2pi taqsim katta T ko'paytirilgan T qonun bo'yicha o'zgarmoqda. Endi aytyapti bizga, agar biror damda tok kuchi minusdan I0 taqsim 3 ga teng bo'lgan bo'lsa deyapti. Ya'ni I teng deyapti, minusdan I0 taqsim 3 deyapti. I0 taqsim 3 bo'lsa, T2 teng deyapti, 2t vaqtdan keyin tok kuchi qanday bo'ladi? Ya'ni I2 ni so'rayapti. Buni qanday topamiz? Qachon tok kuchi mana bu minusdan I0 taqsim 3 ga teng bo'lgan? Mana shu qachon vaqt bo'lgan, qaysi payti bo'lganda, mana shuni topaylik. Buning uchun mana buni bunga tenglaymiz. Shunda I teng edi, bizda I0 ko'paytirilgan kosinus 2pi taqsim katta T ko'paytirilgan kichkina T ga teng edi. Xo'p, endi nima qilamiz? Shunda minusdan I0 bo'lingan 3 teng bo'ladi I0 ko'paytirilgan kosinus 2pi taqsim katta T ko'paytirilgan T. Shunda mana bu I0 lar qisqarib ketadigan bo'lsa, hozir mana bu yerda kosinus teng bo'lib qoladi hozir. Kosinus teng bo'lib qoladi. Hozir bizda nimaga? Kosinus 2pi taqsim katta T ko'paytirilgan T teng bo'lyapti hozir bizda minusdan 1 taqsim 3 ga. Hozir endi bundan qandaydir bir qiymat chiqishi qiyinroq. Bizda yana nima berilgan? O'zgaruvchan tok I teng I0 kosinus 2pi taqsim katta T qonun bo'yicha o'zgarmoqda. Agar biror damda tok kuchi minusdan I0 taqsim 3 ga teng bo'lsa, 2t vaqtdan keyin masala bunaqa emas ekan u. Agar bunaqa qilib ishlaydigan bo'lsak ham chiqadi-yu, lekin ozgincha o'zimizni qiynab qo'yamiz. Shuning uchun bunaqa qilamiz. Qaranglar. Hozir qaranglar, qandaydir bir t bir vaqtda minusdan I0 bo'lingan 3 bo'ladigan bo'lsa, xo'p, endi 2t vaqt, ya'ni 2ta davr deyapti bu yerda. Shunda mana shu I0 taqsim 3 bo'lgan vaqtdan keyin, keyin 2t vaqt o'tadigan bo'lsa, baribir mana shu qiymatga qaytib kelish kerak. Ya'ni minusdan I0 bo'lingan 3 bo'lish kerak tok kuchi. Shuning uchun javobni qaysi qilib olamiz? Javob deb olib ketamiz. Misolning shartida bor ekan javob o'zi. 69. Matematik mayatnik uzunligi 30 cm ga oshirilganda, ya'ni L2 teng deyapti, L1 plyusdan 30 yoki mana buni endi metrga o'tib qo'yaylik. 0.3. Endi aytyapti, tebranishlar davri 2 marta ortgan, ya'ni T2 teng deyapti, 2 ta T1 ga teng. Matematik mayatnikning oxirgi uzunligi qanday deyapti? L2 ni so'rayapti. Buni qanday topamiz? O'zi matematik mayatnikning tebranishlar davrini T teng 2pi ko'paytirilgan ilzosida L bo'lingan J degan formula bilan topar edik. Endi ikkala holat uchun yozib bo'ladigan bo'lsak, T2 ni T1 ga bo'ladigan bo'lsak, bunda qanday bo'ladi endi? 2pi ko'paytirilgan ilzosida dastlab uzunligi L1 ga teng edi. Uzunligi L1 ga bo'lamiz J ga. Shunda keyin uzunligi L2 ga teng bo'ldi va J ga bo'lib qo'yamiz. Shunda 2pi lar bir xil qisqarib ketadi, J lar bir xil qisqarib ketadi. Shunda ilzosida L2 bo'lingan L1 qoldi. Shunda bizda T2 ni bilamiz.
ikkita T1 ga teng bo'lamiz. T1 ga teng bo'ladi. Ilzosida L2 bizda o'zi turaversin. Mayli, qo'yib ketaylik. L1 plyusdan 0,3. Mahrajda esa L1. Ikkita T1lar qisqarib ketadigan bo'lsa, 4 teng bo'ladi. Ya'ni ikkala tomonni ham kvadratga ko'tarib olyapman. Kvadratga, bu tomonni ham kvadratga. Shunda 4 teng bo'ladi. Hozir bizda L1 plyusdan 0,3 bo'lingan L1. Shunda hozir 3 L1 teng bo'lyapti 0,3 ga. Endi mana bu yerdan L1 ni topib qo'yadigan bo'lsak, bizda 0,1 metrga teng chiqdi. Demak, hozir bizda L2 ni topadigan bo'lsak, 0,1 plyusdan 0,3. Ya'ni mana bu tenglamaga olib borib qo'ydim. Mana bu birinchi berilganda yozgan uzunligimizga. Shunda hozir qo'shadigan bo'lsak, 0,4 metrga teng bo'lgan yoki 40 santimetrga teng bo'lgan ekan uzunligi. Ana o'sha paytda uning tebranish davri 2 marta katta chiqadi. Keyingi 70-masala. 70-masala qanday? Qaranglar, rasmda radioaktiv preparatning aktivligining vaqtga bog'lanish grafiki tasvirlangan. Endi aytyapti bizga, hozir 15 sekundda nechta radioaktiv yadro parchalanadi deyapti. Nechta radioaktiv yadro parchalanadi? Buni qanday topamiz? Qaranglar, o'zi aktivlik nima edi? Vaqt birligi ichida yemirilgan yadrolar soni, ya'ni parchalangan yadrolar soni. Shunda hozir mana bu yerda n taqsim t, a teng n taqsim t. Demak, mana shu yerdan n ni topib qo'yadigan bo'lsak, a ko'paytirilgan t ga teng bo'ladi. Shunda hozir istalgan vaqt momentida biz agar mana bunaqa, mana shu yerni misol uchun taqriban 15 deb oladigan bo'lsak, 15 deb oladigan bo'lsak va mana bu yuzdan bo'yab topadigan bo'lsak, bizda mana bu tarafi a, mana bu tarafi esa t. Demak, ikkalasini ko'paytirsak, baribir parchalangan yadrolar sonini beradi. Shunda hozir n teng bo'ladi. A bizda 10 darajasida 4 ga teng. Ko'paytiramiz 30 ga, chunki mana bu chiziq hozir bizda 30 dan boshlanyapti. 30 ko'paytirgan 10 darajasi 4 ga teng. Aktivligi ko'paytiramiz 15 daqiqada deganligi uchun 15 minutga. Hozir endi minutda turibdi. Uni ham endi bizda 15 sekundda degan ekan, shuning uchun 15 sekundni o'zini olib ketaylik. Minutda emas ekan. Men mana bu yerga qarab turib minut deb ketibman. Shunda hozir bizda 4,5 millionta chiqar ekan. 4,5 millionta. Demak, hozir 15 sekundda 4,5 millionta yadro parchalanar ekan. Keyingi javob D. Keyingi 71-masala. 71-masalada aytyapti, rasmda asosining yuzalari bir xil. Xo'p. Asosining yuzalari har xil degan ekan. Rasmda asosining yuzalari har xil, hajmlari esa bir xil bo'lgan idishlar berilgan. Idishlarga teng massali va bir xil temperaturali azot qamalgan. Endi aytyapti, idishlardagi bosimlarni taqqoslang deyapti. Bizga berilgan narsalar yuzlari har xil edi. Endi aytyapti, hajmlari bir xil. V1 teng V2, V3 va V4 lar bir xil. Massalari bir xil. M1 teng M2 va M3 u ham teng M4 ga. Keyin aytyapti bizda temperaturalari bir xil. T1, T2 u ham teng T3, u ham teng T4 ga va aytyapti bizga azot, ya'ni molyar massalar bir xil ekan. M1, M2, M3 va M4 ga teng ekan. Bizga aytgan bir xil temperaturali azot qamalgan deyapti. Demak, barchasida bir xil gaz bor. Endi biz bilamiz, holat tenglamasini yozaylik. Ya'ni Mendeleyev-Klayperon tenglamasi bor edi ideal gaz uchun. PV teng edi M taqsim molyar massa ko'paytirilgan R ko'paytirilgan T. Bu yerda M molyar massa, kichkina m massa, katta R universal gaz doimiysi, T temperatura, V bizda V hajm, P esa bosim. Demak, mana shu yerda berilganiga qaraydigan bo'lsak, bizda hech nima o'zgarmayapti. Demak, bosim ham o'zgarmaydi. P1 teng P2, u ham teng P3, u ham teng P4 ga. Demak, mana shu yerdagi hech qaysi kattalik o'zgarmaganligi uchun bosim ham o'zgarmaydi.
Oltinchi masala. Oltinchi masalada aytyapti, 6 kilogramm massali yuk AB va BC chilvirlar bilan osib qo'yilgan deyapti. Endi aytyapti, BC chilvirning tarangligini toping deyapti. Alfa teng 150 gradus. Endi qanaqa topamiz? Mana bu yukka hozir pastga tomon qaysi kuch ta'sir qiladi? Mana bu yukka pastga tomon mj degan og'irlik kuch ta'sir qiladi. Endi biz nima qilamiz? Mana bu BC chilvirning tarangligi mana bu tarafga bo'ladimi? BC. Endi bu AB chilvirning tarangligi esa mana bu tarafga bo'ladi. AB. Endi mana shu masalani osonroq usulda, ya'ni bittada javob chiqarishning yo'li bor. Mana buni qilamiz. Mana bu mj bor, mana shuni mana bu yerga ko'chiraman men. Mana bu yerga. Endi mana bu tarafi 90 gradus bo'lishi kerak. Shunda ko'chiradigan bo'lsam, chunki to'g'ridan to'g'ri ko'chadi. Endi 150 gradus bo'lish uchun mana bu yer shunda necha gradus bo'lishi kerak? 60 gradusga teng bo'lishi kerak. Endi mana bu tomoni mj ga teng bo'lsa, mana bu t bc ni esa mana bu tarafga ko'chiraman. Mana bu tarafga. T bc. Shunda bizda mana bunaqa uchburchak hosil bo'ldi. Bu tarafi t bc, mana bu taraf esa mj, mana bu taraf esa bizda nima bo'lyapti? T a b. Bu taraf esa bizda 60 gradusga teng ekanligi ma'lum. Endi bizdan BC ipdagi taranglik uchun so'ragan. Shunda tangensdan 60 gradus teng bo'ladi burchak qarshisidagi katet, ya'ni TBC ning bizda MJ ga nisbati. Shunda TBC ni topadigan bo'lsak, bizda hozir MJ ko'paytirilgan tangensdan 60 gradusga teng bo'ladi. Shunda M bizda 6 ko'paytirilgan 10 ko'paytirilgan tangens 60 gradusda ildiz ostida 3 ga teng. Endi shunda mana buni ko'paytirib qo'yadigan bo'lsak 103.8 mana shunaqa xuddi shunaqa son chiqadi Newtonda. Endi buni yaxlitlab qo'yadigan bo'lsak, yaxlitlab 104 Newtonga teng chiqadi. Keyingi masala. 73. Rasmda moddiy nuqtaning tezligining vaqtga bog'liq grafiki tasvirlangan. Vaqtning 0.5 sekund vaqt oralig'ida moddiy nuqta qanday yo'l bosadi deyapti. Moddiy nuqta qanday yo'l bosadi? Mana bu 4 bilan 6 ning oralig'ida 5,5 degan oraliq ham bormi? Ya'ni 5,5 degan son ham bormi? Shunda mana bu yer 5,5. Endi aytyapti bizga qanday yo'l bosadi. Esingizda qoldiringlar, esingizda tezlikning vaqtga bog'lanish grafikida bo'yab topilgan yuzi, mana bu yuzdan bo'yab topadigan bo'lsak, hozir bizda mana bu yuzdan bo'yab topadigan bo'lsak, bizga bu yo'lni beradi. Yo'lni. Mana shu yuzdan bo'yab topadigan bo'lsak, bizga bu yo'lni beradi. Hozir mana bu S yuzi teng bo'ladi bizda S yo'lga. Shunda mana shu yuzani mana bu tarafga chizib olaman. Mana bu tarafga. Endi mana bu tomoni bizda nechiga teng? 12 ga. Endi mana bu yeri esa bizda 1.5 ga teng. Chunki mana bu 5,5 va 4 oralig'ida 1,5 degan son bor. 1,5 uzunlikka teng bo'ladi. Endi katta tomoni bizda qanchaga teng? 5.5 ga. Endi mana shuning trapetsiyaning yuzasini topadigan bo'lsak, mana shu trapetsiyaning yuzasini topadigan bo'lsak, S teng bo'ladi A plusdan B taqsim 2 ko'paytirilgan H. Ya'ni katta asosni kichik asosga qo'shib 2 ga bo'lib, biz balandlikka ko'paytirib qo'yadigan bo'lsak bo'ldi. Shunda katta asosi bizda 5,5. Buni sal tushunarliroq qilib yozadik. 5,5 plusdan 1.5 bo'lingan 2 ko'paytirilgan 12. Shunda S ni topadigan bo'lsak, bizda hozir 7 chiqadi. Mana bu yer 6. 42 metr yo'l bosar ekan. Javob C. Quyidagi fikrlarning qaysilari to'g'ri deyapti. Quyidagi fikrlarning qaysilari to'g'ri? Yarim o'tkazgichlarda elektr tokini kavaklar, musbat va manfiy ionlarning tartibli harakatidan iborat. Yo'q, bu gap xato. Yarim o'tkazgichlarda elektr tokini
kavaklar va elektronlar tashiydi. Demak, birinchi xato bizda. Ikkinchida, yarim o'tkazgichlarda elektron va kavak uchrashganda neytral atom hosil bo'ladi. To'g'ri, bu gap. Elektron va kavak uchrashsa, haqiqatan ham neytral atom hosil bo'ladi. Bunday hodisaga rekombinatsiya deyiladi. Uchinchi, akseptor aralashmali yarim o'tkazgichlar P turdagi yarim o'tkazgichlardir. Bu gap ham to'g'ri. Endi bizda aytyapti, donor aralashmali yarim o'tkazgichlarda asosiy tok tashuvchi zarralar kavaklar. Bu xato, elektronlar. Shunda javob bizda qaysi bo'ladi? 2 va 3, ya'ni C javob bo'lar ekan. 75-masala. Agar rezistorning qarshiligi 4 ohm va undan o'tayotgan tok kuchi 3 amperga teng bo'ladigan bo'lsa, B va A nuqtalar orasidagi potensiallar farqini toping deyapti. Endi biz A va B orasidagi potensiallar farqini topaylik. Uni qanday topamiz? Qaranglar. I teng edi U taqsim R. Shunda mana shu yerdan U ni topadigan bo'lsak, bu bizga phi A ayrilgan phi B ni beradi. Shunda I ko'paytirilgan R ga teng. Shunda I deganimiz bizda 3 ko'paytiramiz 4 ga. Shunda 12 voltga teng ekan. Ana endi mana shu yerdan biz phi B ayrilgan phi A ni topadigan bo'lsak, bizda minusdan 12 voltga teng bo'ladi. Agar mana bu formuladan topadigan bo'lsak, phi A ayrilgan phi B ni topamiz. Shuning uchun 12 volt bo'ladi. Lekin bizdan so'rayotgani phi B dan phi A ni, ya'ni potensiallar farqini so'rayapti. B nuqta va A nuqtalarining potensiallar farqini so'rayapti. Bu nuqtalarning potensiallar farqi minusdan 12 voltga teng. Shunda hozir bu bizda B javob bo'ladi. Shoshilib turib D javobni belgilab ketmang. Bu xato. 76-masala. 76-masalada yig'uvchi linza dastlab buyumning 4 marta kattalashgan haqiqiy tasviri hosil qilindi. Keyin esa buyumni surib, xuddi shuncha marta kattalashgan, ammo mavhum tasvir hosil qilindi. Agar linzaning optik kuchi D teng deyapti, endi bizga aytyapti, D teng deyapti 6 dioptriya bo'ladigan bo'lsa, endi aytyapti, buyum qancha masofaga surilganini aniqlang deyapti. Qancha masofaga surilganini aniqlang. Birinchi nima qilamiz? K teng 4. Endi qaranglar, birinchi navbatda biz misolni ishlashda dastlab fokus masofasini topamiz. Fokus masofasi optik kuchiga 1 taqsim teskari proporsional. Shunda 1 taqsim 6 metrga teng ekan fokus masofasi. Endi K teng edi, kattalashtiruvchi linzaning F taqsim D ga teng. F taqsim D. Shunda hozir 4 teng bo'ladi bizda F taqsim D. Shunda mana shu yerdan F ni topadigan bo'lsak, bizda F teng 4 da bo'ladi birinchi holatda. Birinchi holat. Mana shuni tartib bilan yozaylik hozir. Bo'lmasa chalkashib ketamiz. Mana shu yerdan birinchi holat deylik. Birinchi holat. Birinchi holatda K teng 4 ga teng. K teng bizda F taqsim D. Xo'p, F taqsim D ga teng bo'ladigan bo'lsa, shunda 4 teng bo'ladi bizda F taqsim D. Mana shu yerdan F ni topadigan bo'lsak, F teng bo'lyapti bizda 4 D ga. Ana endi nima qilamiz? Qaranglar. Haqiqiy tasvir hosil qilindi deyapti. Shunda 1 taqsim F teng bo'ladi bizda 1 taqsim D plyusdan 1 taqsim kichkina F. Endi shunda hozir bizda 1 taqsim 1 bo'lingan 6 teng bo'lyapti 1 taqsim D plyusdan 1 taqsim 4 D. Shunda mana bunga 4 dan mahraj beradigan bo'lsak, mana bu 6 esa yuqoriga 6 ning o'zi bo'lib chiqadi. Shunda 6 teng bo'lyapti 5 taqsim 4 D ga. Mana shu yerdan D ni topib qo'yadigan bo'lsak, 5 taqsim 24 chiqar ekan. Endi keyingi ikkinchi holat. Ikkinchi holat. Qaranglar, ikkinchi holatda aytyapti, keyin buyumni surib, xuddi shuncha marta kattalashgan, ammo mavhum tasvir hosil qilindi. Qachon mavhum bo'ladi tasvir? Qachonki D kichkina bo'ladigan bo'lsa F dan. Mana shu paytda tasvir mavhum bo'ladi.
Shunda hozir d kichkina bo'ladigan bo'lsa fdan linzani, ya'ni yig'uvchi linzaning fokus masofasini topish formulasi 1 taqsim f teng bo'ladi 1 taqsim d ayrilgan 1 taqsim kichkina f bo'lib o'zgaradi. Shunda hozir k teng yana 4 marta kattalashgan bo'lgan. Shunda k teng 4 ga teng. Mana shu yerda shunda 4 teng bo'ladi bizda f taqsim d. Mana shu yerda f ni topadigan bo'lsak, bizda hozir 4 d ga teng bo'lyapti. Shunda 1 taqsim 1 bo'lingan 6 teng bo'lyapti 1 taqsim d ayrilgan 1 taqsim 4 d. Ya'ni o'rniga olib borib qo'ydik. Shunda 6 teng bo'lyapti. Mana bunga 4 dan maxraj beradigan bo'lsak, 3 taqsim bizda hozir 4 d ga teng bo'ladi. Shunda mana bu yerdan d ni topadigan bo'lsak, bizda hozir 1 taqsim 8 ga teng bo'lar ekan. Endi nima qilamiz? 1 taqsim 8 dan ayirib qo'yamiz 5 taqsim 24 ni. Hozir nima ekanligini aytaman. Delta d. Shunda mana bunga 3 dan maxraj beradigan bo'lsak, teskarisiga ayirib qo'yaylik. Hozir manfiy chiqib qolayotgan masofamiz. 5 taqsim 24 dan ayiramiz 1 taqsim 8 ni. Shunda hozir bunga 3 ta maxraj beramiz. Shunda 2 taqsim 24, ya'ni 1 taqsim 12 ga teng chiqar ekan. Endi nimaga ayirdim? Qaranglar. Birinchi holatda tasvir, birinchi holat. Qachon shunaqa kattalashgan bo'ladi tasvir? Endi taqribiy chizma chizib ketaman. Hozir bu yerda endi mana bu kompyuterda ozgincha chizish qiyinroq. To'g'ri tushunasizlar endi. Mana bu yerda buyum bor. Bu ham qish bo'lib qoldi hozir. Mana endi to'g'ri. Endi bu tarafga ham. Xullas mana bu yerda yig'uvchi linza bor. Yig'uvchi linza. Dastlab linzadan d1 masofada turibdi buyum. Dastlab linzadan d1 masofada turibdi buyum. Mana bu yerda mana bu yerni ham to'g'rilab qo'yaylik. Dastlab linzadan buyum mana bu yerda turibdi. Mana bu yerda. Endi mana bu yerda turgan bo'lsa, linzadan buyumgacha bo'lgan masofa d1 ga teng. Mana bu yer d1 ga teng. Endi boya aytganimdek, mana bu yer fokus masofasi bo'ladigan bo'lsa, qachon linzada mavhum tasvir hosil bo'ladi? Qachonki agar d kichkina f bo'lsa, dastlab birinchi holatda mana bu yerda turibdi buyum, birinchi hol. Mana bu yerda esa ikkinchi holatda turibdi. Endi shunda buyum qanchaga surilganini topish uchun mana bu masofadan, mana bu d2 dan, mana bu d1 dan d2 ni ayirib qo'yishimiz kerak. Shunda mana bu ikkalasi orasidagi masofa chiqadi bizda. Buni sizlar tushunishingiz uchun chizdim. Keyingi masalaga o'tamiz. Shunda javob 1 taqsim 12. O'sha shunaqa javob bormikan? Ha, mana turibdi. C javobda. Keyingi 77. Grafikda tebranish konturida elektr maydon energiyasining vaqtga bog'lanish grafiki ko'rsatilgan. Endi aytyapti, konturdagi to'la energiyani aniqlang. Hozir qaranglar. To'la energiyaning eng katta qiymati nimaga teng bo'ladi? Agar elektr maydon energiyasining maksimal qiymati bo'ladigan bo'lsa, unday paytda magnit maydon energiyasi 0 ga teng bo'ladi. Agar W magnit maydon energiyasi maksimal qiymatga erishadigan bo'lsa, unda W elektr maydon energiyasi 0 ga teng bo'ladi. 0 ga W elektr maydon energiyasi 0 ga teng. Shunda hozir to'la energiyani yozganda
tebranish konturida, elektromagnit tebranish konturida W elektromaydon energiyasini qo'shamiz W magnit maydon energiyasiga. Endi mana bu 4 degan hozir elektr maydon energiyasining eng katta qiymati bo'lyaptimi? Shunda bizda hozir W maksimal teng bo'lyapti hozir bizda 4 millijolga. Endi shunda 4 millijolga teng bo'ladigan bo'lsa, shunda W magnit maydon energiyasi bizda 0 ga teng. Shunda 4 plyusdan 0 teng bo'lyapti bizda 4 ga. Demak, qoida qilib eslab qolishimiz kerak. Agar biron bir energiyaning maksimal qiymati beriladigan bo'lsa, mana shu energiya bizda to'la energiyaga teng har doim. Shunda javob bizda D. Endi 78-masala. Yassi kondensator zaryadlanib, kuchlanish manbayidan uzilgan. Agar kondensator plastinkalari bir-biridan uzoqlashtirilsa, kondensatordagi elektr maydon energiya zichligi qanday o'zgaradi? O'zi W teng edi epsilon 0 E ning kvadrati bo'lingan 2 ga teng edi. Bu yerda E, ya'ni elektr maydon kuchlanganligi sigma taqsim 2 epsilon 0 ga teng. X yo'q. Mana bu yerda. Chunki ikkita plastina bo'ladi kondensatorda. Mana buni kondensator deb tasavvur qiladigan bo'lsak, endi qaranglar, bu kondensatorni hozir elektr maydon kuchlanganligini mana bu formula bilan, ya'ni E teng sigma taqsim epsilon 0 degan formula bilan topamiz. Bu yerda omega energiya zichligi. Energiya zichligi. Bu yerda omega energiya zichligi. Shunda qaranglar, mana bu epsilon dielektrik singdiruvchanlik, epsilon 0 doimiy son. Bu yerda masofa qatnashmayapti. Elektr maydon kuchlanganligida ikkita plastina orasida zaryadlangan bo'lsa, E teng sigma taqsim epsilon 0. Shunda hozir bizda hech nima o'zgarmayapti. Demak, elektr maydon energiya zichligi ham o'zgarmaydi. Javob D. 79. Botiq ko'zguning Y radiusi R teng deyapti 24 cm ga teng. Endi aytyapti uning fokus masofasini toping deyapti. Fokus masofasi F teng R taqsim 2 ga teng bo'ladi. Ya'ni 24 ni bo'lamiz 2 ga. Shunda 12 cm ga teng. Har doim shunaqa bo'ladi da javob. 80. Poyezdning massasi deyapti M teng deyapti 2000 tonna. Endi aytyapti boshlang'ich tezligi 20 metr taqsim sekundga teng. Tormozlanish yo'li deyapti S teng 1000 metrdan ortmasligi uchun tormozlovchi kuchning eng kichik qiymati qanday bo'lishi kerak deyapti. Ating so'roq. Tormozlanib to'xtaydigan bo'lsa V teng 0 bo'ladi. Shunda S teng bo'ladi. Tormozlanish yo'li bizda V0 ning kvadrati bo'lingan 2A. Mana bu bizda tormozlanish yo'li 1000 metr. Shunda hozir 1000 teng bo'ladi V0, ya'ni 20 ning kvadrati bo'lingan 2 ko'paytirilgan A. Mana shu yerdan A ni topadigan bo'lsak, bizda hozir yuqorida 400 bo'ladi, pastda esa 2000 yoki 200 ko'paytirilgan 10. Shunda hozir mana bu bilan bu qisqaradigan bo'lsa 2 va bizda 0,2 metr taqsim sekund kvadratga teng chiqadi. Demak, A ni topib oldik. A bizda 0,2 metr taqsim sekund kvadrat. O'zi F teng M ko'paytirilgan A edi. Ya'ni Newtonning ikkinchi qonuni. Shunda M bizda 2000 tonna, 2000 ko'paytirilgan 10 darajasida 3 kilogramm ko'paytiramiz 0,2 ga. Buni hisoblaydigan bo'lsak, bizda hozir 400 kilonewtonga teng chiqar ekan. 400 kilonewton. Javob B. 81-masala. Nuqtaviy zaryaddan 4 cm masofadagi nuqtada maydon kuchlanganligi 250 volt taqsim metr zaryad tomonga yo'nalgan. Endi aytyapti, zaryaddan qanday masofadagi nuqtada potensial minusdan 25 voltga teng bo'ladi deyapti.
Demak, y teng edi, y teng q, k ko'paytirilgan q taqsim r ning kvadratiga teng edi. Nuqtaviy zaryaddan agar r masofadagi elektr maydon kuchlanganligini topmoqchi bo'lsak, mana shu formuladan topar edik. Endi bu yerdan bizdan k ko'paytirilgan qni topib olaylik. Bizda y berilgan, y 250 volt taqsim metr. Potensial berilgan, phi teng minusdan 25 volt. Endi aytyapti bizga R1 ni bergan 4 sm masofadagi elektr maydon kuchlanganligi Y1 ga teng. Bizdan so'rayapti R2 ni. Buni qanday topamiz? Shunda K ko'paytirilgan Q teng bo'ladi Y ko'paytirilgan R1 ning kvadratiga. Shunda Y bizda 250 ko'paytirilgan R1 bizda 0,04 metrga teng. Mana shuning kvadrati. Shunda K ko'paytirilgan Q teng bo'lyapti 250 ko'paytirilgan 16 ko'paytirilgan 10 darajasida minusdan 4. Shunda hozir buni endi hisoblab oray. Ni 16 ga ko'paytiramiz. Bunamiz 10.000 ga. Demak 0,4 ga teng chiqar ekan ko'paytma. Ana endi phi teng edi, phi teng k ko'paytirilgan q bo'lingan r2. Endi mana shu yerdan r2 ni topadigan bo'lsak, r2 teng bo'lyapti bizda k ko'paytirilgan q bo'lingan phi. Shunda k ko'paytirilgan q bizda bor 0,4 bo'lingan 25. Shunda buni bo'lib qo'yadigan bo'lsak, 0,4 ni bo'lyapmiz 25 ga. Demak bizda 0,16 yoki 1,16 sm masofada uning potensiali minusdan 25 voltga teng bo'lar ekan. Javob D. Endi aytyapti 82-masalada quyidagi jism koordinatasining vaqtga bog'lanish grafigi berilgan. Qaysi sohalarda jism tinch turgan? Buni qanday topamiz? Qaranglar. Qachon koordinatasi o'zgarmagan bo'lsa, ana o'sha joyda jism tinch turgan. Demak, mana bu yerda ikkinchida, keyin 5-da koordinatasi o'zgarmagan va qaysi joyda? Mana bu 8-da koordinatasi o'zgarmagan. Shuning uchun javobni biz B sifatida olib ketamiz. Ya'ni javob B bo'ladi. Agar jismning koordinatasi o'zgarmasa, uning u tinch turgan bo'ladi. Ya'ni mana bunaqada. Qaranglar. Mana koordinata o'qi. Mana shu yerda turibmiz. Mana bu yerda misol uchun 5 degan koordinatada turadigan bo'lsak, mana shu yerda turaversak, bizda hozir hech qanday koordinata o'zgarmasa, demak biz nima qilgan bo'lamiz? Harakat qilmagan bo'lamiz. Shunda mana koordinatasi o'zgarmagan, mana bu yerda ham koordinata o'zgarmagan va mana bu joyda ham koordinata o'zgarmagan. Shuning uchun javob 2, 5 va 8 javoblarni olib ketamiz. 83-masala. Pulsar deb ataluvchi yulduzlardan birining yorqinligi deyapti Newton, qaranglar. Newton deyapti 1820 Hz ga teng. Pulsar deb ataluvchi yulduzlardan birining yorqinligi 1820 Hz chastota bilan o'zgarib turadi. Bu yulduzning pulsar ekanligi aniqlangandan beri uning chastotasi o'zgargani yo'q. Agar bu yulduz soat vazifasini bajarsa, vaqtni o'lchash xatoligi qanday bo'lar edi? Bizdan kichkina tani so'rayapti. Dastlab davrini topib olamiz. Tebranishlar davrini, ya'ni 1 taqsim nu ga teng. Shunda 1 bo'lingan 1820. 1 bo'lingan 1820. Endi bizdan so'rayapti, mana bu hozir bizda tebranishlar davri. Endi aytyapti, bizdan o'lchash xatoligi qanday deyapti? O'lchash xatoligi tebranishlar davrining yarmiga teng bo'ladi. Shunda 1 bo'lingan 1820 ni bo'lamiz 2 ga. Demak 0,28 millisekundga xatolik chiqarar ekan, ya'ni xatolashar ekan. Vaqt 0,28 millisekundga xatolashib ketar ekan. Javob shunda A. Bizda qaytaraman, misolda davr deyotgani yo'q, tebranishlar davr deyotgani yo'q.
bizda o'lchash xatoligi asbob uzunligining yarmiga teng bo'ladi. Ya'ni mana shu vaqtning yarmiga teng. Taqsim 2 ga teng. Mexanik ishning o'lchov birligi qanday? O'zi mexanik ish A teng F ko'paytirilgan S degan formula bilan topilar edi. A teng Fs edi. A teng Fs. A ning o'lchov birligi, ya'ni kuchning o'lchov kuch emas, ishning o'lchov birligi joule. Javob shunda D. 85-masala. 85 da aytayapti, sharchaga 3 ta kuch ta'sir etmoqda. 3 newton sharqqa yo'nalgan. Mana bu tomonga 3 newton. Mana bu tomonga 3 newton. Endi aytayapti, janubga bu tomonga 6 newton va 4 newton janubga yo'nalgan ekan. Bizga 3 newton sharqqa deyapti, 4 newton janubga va 6 newton esa bizda g'arbga yo'nalgan deyapti. Endi mana bu ikkala kuch qarama-qarshi, demak ularning natijavisi mana bu tomonga bo'ladi, 3 newton bo'ladi. Pastga o'zi 4 newton bor edi. Endi ularning teng ta'sir etuvchisi, ya'ni natijavisi bizda ildiz ostida olib topiladi. Chunki janub, sharq va g'arblar bizda 90 gradusni tashkil qiladi bir-biri bilan. Shunda 3 ning kvadrati plyusdan 4 ning kvadrati. Demak 5 ga teng bo'ladi. Natijavisi 5 ga teng. Sakson oltinchi masala. Massasi deyapti, M1 teng 3 kg bo'lgan jismga A1 teng deyapti 4 metr taqsim sekund kvadrat bera olgan kuch deyapti. M2 teng deyapti 12 kg massali jismga qanday tezlanish beradi deyapti. A2 teng A1. A2 teng A1 deyapman. A2 ni topish kerak-da. A2 ni xatolashib ketdim. Qaranglar. O'zi mana bu 3 kg massali jismga 4 metr taqsim sekund kvadrat tezlanishda qanday kuch beradi? F1 teng M1 ko'paytirilgan A1. M1 deganimiz bizda 3 ko'paytirilgan 4, 12 newton kuch hozir bizda 4 metr taqsim sekund kvadrat tezlanish beradi 3 kg massali jismga. Endi A2 ni topadigan bo'lsak, F1 ni bo'lamiz 2 ga. Chunki bizda mana shu jismga qanday kuch qo'yilgan bo'lsak, boshqa jismga ham shunday kuch qo'yilgan. Ya'ni mana bu 12 kg massali jismga ham xuddi shunday kuch qo'yilgan deyapti. A2 teng F1 bo'lingan M. F1 bizda nechaga teng edi? 12 bo'lingan 12. Mana shu yerdan A2 ni topadigan bo'lsak, 1 metr taqsim sekund kvadratga teng. Javob shunda A. 19-masala. 19-masalada aytyapti, prujinaga mahkamlangan M massali sharchaning garmonik tebranmoqda. Endi 3-muvozanat nuqtasi deyapti, qaysi nuqtalarda uning kinetik energiyalari katta bo'ladi deyapti. Eng katta kinetik energiya muvozanat holatidan o'tayotganda bo'ladi. Demak, muvozanat holatdan o'tayotgan paytida bo'ladigan bo'lsa, unda mana bu 3-nuqta bizda muvozanat nuqtasi bo'lganligi uchun mana bu D javobni olib ketamiz javob sifatida. Endi 88. Bir jinsli magnit maydonda harakatlanayotgan elektronga Lorentz kuchi ta'sir qilmoqda. Zarraning trayektoriyasi qanday shaklda bo'ladi? Yoki aylana bo'ladi, yoki vintsimon bo'ladi. Shuning uchun javob B. Endi 89-masala. Quduqning chuqurligi h teng 12 metr. Quduqdan 3 tonna suvni ko'tarib, hovuzni to'ldirish kerak. Bunga necha pullik energiya sarf bo'ladi deyapti. Qaranglar, bu masala oson. Hozir 12 metr balandlikka qaranglar, 0 misol uchun suv turgan joyni 0 deb hisoblaydigan bo'lsak, mana bu yer, ya'ni h1 teng hozir bizda 0, h2 teng deyapti bizga 12 metr balandlikka ko'taradigan paytimizda necha pullik energiya sarflaymiz deyapti. Demak, buni qanday qilib topamiz? A teng deyman potensial energiyalarning farqiga, ya'ni biz qanday ish bajaramiz? Mana bu 3 tonna suvni chiqarganimizda M ko'paytirilgan J ko'paytirilgan H2 ayrilgan H1 potensial energiyalarning farqi. Shunda bizda M 3 tonna, ya'ni 3000 kg, 3000 ko'paytirilgan hozir J 10
ko'paytirilgan 12 ayrilgan 0. Shunda mana bu yerdan a'ni topadigan bo'lsak, bizda hozir 3 ko'paytirilgan 10 darajasida 4 ko'paytirilgan 12. Demak, 36 ko'paytirilgan 10 darajasida 4 joulga teng ish bajarishimiz kerak ekan. Ana endi 1 kilovat soatni biz nima qilishimiz kerak? Albatta, joulga o'tishimiz kerak. 1 kilovat soatni. 1 kilovat soat energiyamiz 1 kilovat, ya'ni 1000 vattga teng. Ana endi 1 soatimiz esa 3600 sekundga teng. Shunda mana endi joulga o'tdi. Shunda hozir 3,6 ko'paytirilgan yoki 36 deylik. Mana buni ham 36 ko'paytirilgan 1 2 3 4 5. 10 darajasida 5 joulga teng bo'lar ekan. Demak, 1 kilovat soat energiyamiz bizda 36 ko'paytirilgan 10 darajasida 5 joulga teng. Ana endi qaranglar. 36 ko'paytirilgan 10 darajasida 5 joul energiya uchun 300 so'm to'laymiz. Endi 36 ko'paytirilgan mana bu 36 ko'paytirilgan 10 darajasida 4 joul energiyamiz uchun biz x so'm to'laymiz. Shunda x ni topadigan bo'lsak, 36 ko'paytirilgan 10 darajasida 4 ni ko'paytiraman 300 ga va bo'laman 36 ko'paytirilgan 10 darajasida 5 ga. Mana bu bilan mana bu qisqarib ketadigan bo'lsa 1 qoladi darajasida 36 ga qisqarib ketadi. Shunda 30 so'm sarflaymiz ekan. Shunda 3 tonni quduqdan ko'tarishimiz, 3 tonna suvni quduqdan ko'tarishimiz uchun 30 so'm energiya sarflaymiz ekan. Yoki biz xatolashdikmi? Hozir biz xatolashganga o'xshayapmiz-da. Masalan, qaytadan qo'ydik. Quduqning chuqurligi 12 metr. Quduqning chuqurligi 12 metr deyapti. Endi aytyapti 1 kilovat soat energiya deyapti. 1 kilovat soat energiya 300 so'm deyapti. Endi ushbu masalada nima qilamiz? Hozir biz qayerdadir xatolashyapmiz-da. Bizda fiki ham bor ekan mana bu yerda. Mana shu fikini inobatga olmaganimiz bizda xatolik keltirib chiqardi. Mana bu yeri endi xato bo'ladi-da. Chunki fiki ham bor-da bizda. Fik degan nima edi? Foydali ish koeffitsiyenti. Foydali ish koeffitsiyenti. Erta teng bizda 80% degan joyi bor ekan. Qaranglar, hozir biz foydali ishni topdik. Foydali ish. Ya'ni nima qildik? Biz hozir umumiy energiyani topyapmiz. Umumiy energiyani emas. Biz hozir o'zimizga kerak bo'lgan energiyani, ya'ni 3 tonna suvni quduqdan chiqarish uchun kerak bo'lgan energiyani topyapmiz. Shunda erta teng bo'lyapti bizda A foydalini bo'lyapmiz A umumiyga. Shunda mana shu yerdan A to'liqni topadigan bo'lsak, A foydalini bo'lishimiz kerak biz ertaga. Shunda A to'liq bizda nimaga teng bo'ladi? A foydali 36 ko'paytirilgan 10 darajasida 4 bo'lingan 0,8, ya'ni mana bu 80% ni son urishga o'tib qo'ydim. Shunda hozir bizda 45 ko'paytirilgan 10 darajasida 4 joul umumiy energiya kerak bo'lar ekan. Qolgan qismi boshqa qandaydir bir ishlarga sarf bo'lib ketadi. Endi qaranglar, 45 ko'paytirilgan 10 darajasida 4 joul ish bajarganda x so'm sarflanadi. 36 ko'paytirilgan 10 darajasida 5 joul ish bajarganda esa 300 so'm sarflanadi deymiz. Shu yerdan x ni topib qo'yadigan bo'lsak, x teng chiqadi bizda 37,5 so'm sarflar ekanmiz. Mana shuncha pulni sarflaymiz. Biz shuncha katta energiyaga atigi 300 so'm to'laymiz. 90-masala. Ideal gaz birinchi holatdan ikkinchi holatga o'tganda uning temperaturasi deyapti. Ya'ni delta katta T, kichkina delta T bilan katta delta T teng 300 kelvinga o'zgardi deyapti. Agar V1 teng 3 metr kub bo'ladigan bo'lsa va V2 teng 6 metr kub bo'ladigan bo'lsa, uning dastlabki temperaturasi qanday deyapti. Bilamiz, mana bu grafikga qaraganimizda biz nima o'zgarmayapti? Bosim.
Ya'ni p teng konstant ekan. Xo'p, p teng konstanta bo'ladigan bo'lsa, Gelius qonuniga ko'ra v1 bo'lingan t1 teng bo'lishi kerak bizda v2 bo'lingan t2 ga. Shunda bizda v1 3 bo'lingan t1 teng bo'ladi v2 6 bo'lingan t2 ga. Bular qisqarib ketadigan bo'lsa t2 teng chiqyapti 2 ta t1 ga. Shunda 300 gradus Selsiga o'zgaradigan bo'lsa, qaranglar, 2 ta t1 ayrilgan t1 teng bo'lishi kerak bizda 300 ga. Mana shu yerdan t1 ni topadigan bo'lsak, 300 Kelvin chiqar ekan. Demak, gazning dastlabki harorati 300 Kelvinga teng ekan. 300 Kelvinga teng. Ushbu yechimlarni Telegramda kuchukcha nega fizika kanalidan topishingiz mumkin. Nega fizika 2011 mana shu kanaldan topishingiz mumkin. Telegramga qidirib bersangiz albatta chiqadi. Yechimlarda kamchilik bo'ladigan bo'lsa uzr so'rab qolamiz albatta. Barchaga rahmat.